Birinchi qavatdan 2 xonali tayyor jihozlangan kvartirani tezda sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Lokatsiya bomba lokatsiyasini video oxirida ko'rsataman. Ayni damda mehmonxonasida turibmiz. Mana bunaqa mebellari, katta televizorlari, hamma sharoitlari qilingan. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, bu yoqda kvartiramizning alohida yotoqxonasi, ichida konditsioner, televizor, mebellari, shkoflari, hamma sharoitlari qilingan bu yoqda ham. Kelinglar, oyoq tagiga bitta e'tibor beringlar, buni qaranglar. Nima deyapti bu? Shpuntovoy taxtapol hamma yoqda. Bu yoqda oshxonamiz, dvухkamерный холодильник shivakidan, ovqatlanadigan 4 kishilik zona, gaz plita, xo'p bu yoqda derazalarigacha mavjud, hamma sharoitlari qilingan, dvухконтурный kacholi ham bor. Kiraverish eshigi, kirganda prixoshkalar qilib qo'yilgan. Mana bu yoqda kuletlarigacha mavjud. Sanuzorxonamiz to'liq kafil qilingan, suv isitgichlari ham o'rnatilgan. Endi esa lokatsiyasini ko'ramiz. Yangi O'zbekiston bog'ida karting ochilgan. Shunagina karting ro'parasida Madina marketning orqasi bilan shunday yo'lda 50 metr kirsak agar o'ng qo'ldagi g'ishtli domda turibdi. Ya'ni Yangi O'zbekiston bog'ining oldida temirni qizig'ida bosib olib qo'ygan, ichidagi barcha jihozlari bilan tayyor kvartiramiz birinchi qavat 2 xonali 60 kvadrat sotuvga qo'yilyapti.